Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin el emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem hacdedeler, aziz namazhanlar. Allah Subhanahu ve Taala'ya hamdu sanalarımız bolsun. Bugün Allah'ın beytlerinden bir beytte siz bilen namazı asırdan keyin en mübarek saatlerde didarlaşıp durupmuz. Yukarıda damlamız esletip ötkenlerdik. Aynı küllerde, paytahtımızda, mescitlerde mene şimdi ilmi sohbetler, ulemalar, ehli ilimlerin teşrifleri demek asası da ötkezip barılmakta. Bunlar Katar'da bizge okşaş talibi ilimlerge hem üç bu vazifeni becerişke kömekleşiş tapşırılgen idi. Bugün mene sizlerinin huzurunuzda hazır olup durumuz. Aslında bu mescitte hamalarımızga ustaz bo'lgan muhterem Salahiddin damlamız, siz azizlerge daim şeriatimiz ahkamları, dinimiz adablarından, dinimiz talimatlarından betefsil, befürce talim verip kelmoqdalar. Şunday bo'lsa da vazifeni becerish, ado etish manasida. Ve şu bilen birge İmam-ı Şafii'nin bir gaplarını eslegen halette bugünkü sohbetini siz azizlerge takdim kılmakçı ben. İmam-ı Şafii'den soruşken iken, taksir kanda kılıp bu derecede ilimge, mekanetge, mertebege ilim ege buldunuz. İmam-ı Şafii'ye etken ekenler, min özümden yukarı ehli ilimden hem, özüm tinkurdan hem ve özümden kuyu bulgen talibi ilimden hem istifade kıldım. Kişi ta özden yukarıdan, özünün tinkurudan ve özden kuyudan ilim tahsil kılma günce kemalatke irişalmaydı. Degen ekenler. Şunun için hem İmam-ı Bukhari rahmetullahi aleyh İmam-ı Tirmizi'ye etkenler. Ey Ebu İsa, sen menden algenden köre men senden köp fayda aldım degenler. Ve halenki İmam-ı Bukhari'nin aldığı hiç kim çarmaydı. Lekin o kişinin kemterlikleri ve itirafları şu bilen birge hakikaten hem İmam-ı Tirmizi'den o kişi nimelerdir özleştirgenleri itibarından üç bu sözünden aytken ekenler. Şu manada bugünkü sohbetimiz hem uluğ ustazlarının vaazlarını eşitken kişilerge ana öşe kabilde, yani her bir ilim ahliden yani ilimden nasibedar bo'lgan kişiden istifade kılış manası da bulup ötüşünü Allah Subhanahu ve Teala'dan sorup kalemen. Biz günü keçe bana şu sohbetlerini türlü mevzularda alıp barıyatken edik. Günü keçe yangi bir fikir men özümge geldi ki yangi bir fikir bugün mümkünde en darzar meselelerden bir aile mevzusu olup kaldı. Aynısı Toshkentda aile nihayette bir ağırlıklı mesele. Köp şikayetler, acrimler nihayette haddiden aşken. 40% aile acreşip gidiyor Toshkentda. Andijonda ham 35-37% shunaqa. Ya'ni bu degani 100 ta to'ydan 40 tasi buzilib ketyapti. Bu nihoyatda ayanchli holat. Mana kuni kecha yurtboshimiz necha 100 ming, salkam 300 ming odam o'zining farzandlariga ajrimdan keyingi to'lovni to'lamayotgandan shikoyat tushganini bayon qildilar. U shikoyati yetib borganlari yetib bormayotganlari, ta'minotini qilyapti, lekin otalik qilib otalik mehrini berolmayotganlari u adatsiz juda, juda katta adatda. Xalqimizning tilida tirik yetimlar nihoyatda ko'paygan. Sababi nima? Sababi oila notinchligi, oila borasidagi tushunchalarimizdagi, demak, yetishmovchilik. Aytishimiz mumkin, hatto o'zlarini musulmon e'tiqodli deb yoyinki o'zichasiga men islomiy oila tutumini tutyapman deganlarimizda ham asli sof islomiy oila
tushunchasidan anchagina yiroqlik bor. Shuning uchun tuppa-tuzi dindorga o'xshagan oilaning odamlari ham arzimagan narsada kelisha olmay yotibdi. Nimaga? Dindan uzoqlashganimiz bitta kulfat. Ya'ni oila borasida diniy ilmlardan uzoqligimiz bitta kulfat. Ikkinchi kulfat oila borasida islom tushunchalarini, islom ta'limotini noto'g'ri anglayotganimiz yana bitta muammo. Ba'zi bir kishilar oila borasida islom ahkomlarini, odoblarini hali to'liq anglamayapti. Chunki bu borada hali ko'p o'qishimiz, ko'p izlanishimiz kerak bo'lgan jihatlar bor. Ba'zida er-xotin urushib keladi. Ikkalasi ham ibodatli, ikkalasi ham dinga amal qilaman deydi. Gapirsangiz, ikkalasi ham din, shariat bo'yicha men haqman deb turibdi. Keyin ularga savol bersangiz, oila borasidagi islom nuqtai nazaridan bo'lgan qarashlari juda ham chalkash. Chunki, muhtaram azizlar, haqiqiy sof islomiy oilada bunaqa janjal bo'lmaydi. Endi ajrim bo'lishi mumkin. Taloq bekarga halol emas, lekin u nodir holat bo'ladi. Hozirgi bizni qo'yib chiqtilarimiz bu hech qaysi holatga tushmaydi. Mana shu ma'noda ushbu dard bor ekan, demak buning muolajasiga ham harakat qilsak degan fikr uyg'onib qoldi. Ayniqsa mana kuni kecha bir qo'mita tashkil topdi. Qo'mitaning asosiy vazifalaridan biri oilaning mustahkamligini ta'minlash ekan. Shuning uchun qancha pul ajratiladi, qancha odam xizmat qiladi, yana qancha ish o'rinlari, ishchilar xizmat qiladi. Lekin oilaning asli mehvari bu muhtaram azizlar bu tushunchalarga bog'liq. Ya'ni oila haqidagi tasavvur, oila haqidagi demak, insonning o'zini qarashlari mana bu narsalar isloh qilinishi kerak. Tashqi omil bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Oila u ichki narsa. Oilangizga biroq aralashishni xohlaysizmi? Hatto ota-onangiz aralashishni xohlamaysiz. U tashqaridagi mahalla raisi emas, o'zingizni ota-onangiz oilangizga aralashishni xohlamaysiz. Aka-ukangiz aralashishni xohlamaysiz. Men oilam, oila meniki deysiz. To'g'rimi? Demak, bu oilaning islohi ichkaridan bo'ladi. Aynan oila a'zolarining qalbini isloh qilish, ularning tafakkurini isloh qilish, ularning e'tiqodi, qarashlarini, maqsadlarini isloh qilish bilan bo'ladi. Boshqa harakatlar nurayotgan uyni tepasini suvayotganga o'xshaydi. Uyning ichini butqilish kerak. Oila ana shunday bino. Shuning uchun o'tgan safargi suhbatimizda, Yunusobodda bo'lgan suhbatda men masjiddagi suhbatda oilaga, oilalarimizga tahdid solayotgan ayrim masalalarga qisqacha to'xtalib o'tdim. Endi bugun oilaning islohi borasida biz qanday yo'l tutishimiz kerak, nima masalalarni ko'rib chiqishimiz kerak, shulardan biriga to'xtalamiz. Oilalar mustahkam bo'lishi uchun avvalo oila haqida tasavvur, oila haqidagi tushuncha to'g'ri bo'lishi kerak. Oila nima desa, bizda juda suyuq tushunchalar. Endi ko'pincha kelin olishim kerak deb oladi, uylanishim kerak ekan deb uylanadi, turmushga chiqishim kerak deb turmushga chiqadi, lekin maqsad, muddao oilaning qadri haqida hech narsa yo'q. Mana shu kelin kuyovlar keladi, nikohga keladi. O'tirgizib, yaxshi mana bo'yingiz bor, uyingiz bor, pulingiz bor, uylanyapsiz. Siz sepingiz bor, turmushga chiqyapsiz. Yaxshi, Alloh qodir qilibdi, bu ham imkoniyat. Lekin oila haqida nima kitob o'qidingiz desiz, hech narsa yo'q. Men har safar erinmasdan kelin kuyovdan so'rayman. 100 tadan bir bitta yo ikkita chiqsa chiqdi, yo'q bo'lmasa umuman yo'q. Kitob o'qidim, falon kitobni tugatdim, falon ilmni o'rganganman bu borada degan kelin kuyov juda nodir. U bilmaydi desiz, haligi orada bahs bo'lib qolsa, ota-onalar aralashsa, ular ham bilmaydi. Demak, bu borada ilmimizni oshirishimiz kerak, bu borada tartibli ilm olishimiz kerak. To'ylarda suhbatlar bo'lyapti, mana har to'yga oshga borsangiz nikoh haqida suhbat bo'ladi, nikohning fazilati va hokazo. Bu o'z yo'liga, va'z o'z yo'liga, lekin insonning tafakkuri u tartibli ilm bilan shakllanadi. Uzli yo'lda fikrlar bilan yoki to'y marakalaridagi ma'ruzalar bilan juda bir mustahkam ilm hosil bo'lmaydi. Ilm tartib bilan alif bodan boshlab, sekin-sekin o'rganish bilan hosil bo'ladi.
Mana shu ma'noda oila borasida ayrim fikrlarni suhbatini qilsak degan niyatda demak bugungi suhbatni demak olib bormoqchimiz. Inshaalloh Allohdan manfaatli bo'lishini so'rayman. Lekin aytmoqchi emasmiz biz juda mukammal bir tafsil o'rganamiz deb. Buni trening qilib o'rganish kerak bo'lsa o'zi, ha? Uzoqroq vaqtlar yana ham doskalarga chizib olib ta'lim berish kerak. Lekin bizning bu suhbatlarimiz bir debocha bo'lar. Balki bir binoning suyagi bo'lar. Ha? Inshaalloh manfaatli bo'lsa ajab emas. Bugungi suhbatimizning mavzusi oila muqaddasdir degan sarlavha ostida bo'ladi. Bu gapni ko'p eshitamiz. Oila muqaddas, oila qadrli va hokazo. Lekin muqaddasligi nimada? O'zi muqaddas nima degani? Muqaddas degan so'z o'zi qudsiyatdan olingan. Qudsiyat muqaddas degani pok, nihoyatda pok tushuncha. Shunchalar pokki unga daxl qilish nojoiz. Qur'on muqaddas bo'ldi. U muqaddas, u shundoq ulug'vor, shundoq pokki u haqida bilib bilmay gapirib bo'lmaydi. Ka'ba muqaddas, unga behurmatlik qilib bo'lmaydi. Xuddi shu kabi oila muqaddas, demak unga bilib bilmasdan daxl qilib bo'lmaydi. Lekin oila muqaddas degan gapning o'zi bilan qalbingizda oila muqaddas bo'lib shakllanadimi, tasavvur hosil bo'ladimi? Yo'q. Buning uchun muqaddasligining asosi bo'lish kerak. Nimasi bilan muqaddas bo'ladi oila? Bundoq olib qarasangiz, yigit bilan bitta qiz, bir erkak bilan bir ayol ahdlashib, oila quramiz, yashaymiz deb bir-biriga ahd berdi. Bunga o'xshash ahdni ora kunda qilamiz. Masalan, savdo bitimi bo'ladi, sheriklik bitimi bo'ladi, yana va hokazo. Lekin oila nega muqaddas deb ataladi? Nega savdo muqaddas deyilmaydi? Oila qanaqa nimasi bilan muqaddas? Mana bu nuqtaga biz bir e'tibor qaratib tafakkur qilishga urinamiz. Oilaning muqaddasligi shundaki, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda insonni juft qilib yaratganini bayon qilgan. Va ularni bir jondan yaratganini ta'kidlaydi. Huvallazi xalaqakum min nafsin wahida va ja'ala minha zawjaha. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, Alloh shunday zotki, u sizlarni bir jondan yaratdi. Ya'ni Alloh odamni yaratib, Havvoni ham tuproqdan yaratgani yo'q. Havvoni odamning o'zidan yaratdi. Alloh subhanahu va taolo mana shuni minnat qiladi. Sizlarni bir jondan yaratdi va juftingizni o'zingizdan qildi. Odamdan Havvoni yaratdi. Alloh juft qilishni iroda qildimi? Demak, Allohning irodasi mana shu juftlik. Koinotni yaratgan zot, bashariyatni yaratgan zot ularni juft bo'lib yashashini iroda qildi. Alloh subhanahu va taoloning irodasining ijrosi bo'lgani uchun ham bu muqaddas bo'ladi. Ikkinchisi, bashariyat insonlarning aloqalari ko'p. Qo'shnichilik aloqasi, qarindosh urug'chilik, ota-ona, ota-farzand. Yo'inki mana savdo sotiq. Hamma aloqalarni insonlar o'zlari hayot davomida ijtimoiy aloqalar sifatida yo'lga qo'yishgan. Nikohnichi? Nikohni Alloh subhanahu va taoloning o'zi joriy qilgan. Odam alayhissalomni yaratib, undan keyin undan qovurg'asidan Havvoni yaratgandan keyin Alloh subhanahu va taolo ularning o'rtasida o'zi nikoh o'qigan. Asarlarda keladi, Alloh subhanahu va taolo o'zi o'qigan yoki Jabroil xutbasini o'qigan. Alloh subhanahu va taolo odam bilan Havvoni yaratib yashavoringlar demagan ekan. O'rtalarida aqd nikohni tuzgan ekan. Shuning uchun aytiladiki, aqd nikoh bashariyat tarixidagi ilk aqd, ilk bitim. Va Alloh subhanahu va taoloning bevosita o'zi orqali joriy qilingan bitim hisoblanadi. Aqd nikohni odam alayhissalom bilan Havvo onamiz ikkalasi o'tirib kelishib tuzmagan. Uni Alloh joriy qilgan. Shuning uchun ham u muqaddas. Qur'oni Karimda aqd nikohni qanday ataydi? Qur'on. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim
وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Bu yani mukaddeslik, nikahın mukaddesliğine yine bitti delil Kur'an'dan. Alınca biz tarihi yani, vakiyelikten onun mukaddesliğine etken bulsak, şimdi Kur'an-ı Kerim'den mukaddesliğine delil, dalalet. Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu ve teala وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Ayollar siz erkeklerden nihayette salmaqli, zelvarli misaq olgan. Mana shu joyda Qur'on aqdi nikohni misaq deb atagan. Misaqni kim tushundi? Misaq nima degani? Mana hammamizda bilgan gap bor, hammamiz biladigan gap bor. Qachondan beri musulmonsan desa nima deymiz? Al-misaqdan beri. Misaq nima? Misaq arab tilida ahdu paymon, qasam bilan ichilgan ahdu paymon yozma ravishda ta'kidlansa misoq bo'ladi aslida. Ahd bor, aqd bor, ya'ni bitim kelishuv bor, misoq bor. Ikki kishi kelishdi. Kelishayotganda shu kelishuvga vafo qilishga qasam ichsa va shuni qog'ozga qaydlab qo'ysa shu misoq bo'ladi. Vasiqa deymiz-ku, vasiqaga bitib qo'ysa shu misoq bo'ladi. Lekin arab tilida yana bitta xususiyat bor. Qur'oni Karimda muhtaram azizlar, biz Qur'onda shunday o'qib ketaveramiz-ku. Hozir mana ma'nolar tarjimasini o'qiganimizda ham go'yo Qur'on ma'nolarini haliga yaxshi anglagandek ketaveramiz. Lekin nega bizda o'zgarish kuchli bo'lmaydi desa, biz Qur'oni Karimni asl manbasidan nozik qirralarini angla olmaymiz. Sahobalar nega buyuk bo'lgan? Ular arab bo'lgan-ku toza. Ular har bitta so'zning chuqur ma'nolarini atroflicha tushungan, his qilgan, zavq bilan Qur'onni zavq bilan tushunish kerak. Mana shuni misoqni biz zavqini tatib ko'rishga urinamiz. Misoq so'zi aslida yozma ravishda qasam bilan qilingan ahd. Lekin arab tilida shunaqa xususiyat borki, agar ikki tomon o'rtasidagi mana shu bitim yanada ta'kidlanmoqchi bo'lsa, yozmasdan turib uni misoq deydi. Ahd nikoh yozilmaydi. Bizning shariatimizda roziman, qabul qildim bilan bo'ldi. Guvohlar bo'lsa ahd nikoh bo'ladi. Yozilmasa ham nega uni misoq deyapti? Chunki gohida agar yozilmaydigan ahdu paymon, qasam bilan qilinadigan ahdu paymonni misoq desa, yozishga ham hojat qolmagan darajada bu ta'kidlandi degani bo'ladi. Endi misoqni Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimda nimalarga ishlatgan, qaysi o'rinlarga ishlatgan desa, Alloh Qur'onda odamlar mana bani odamni ruh olamida bani odamdan olgan ahdiga ishlatgan. Men sizlarni Robbingizmanmi? Robbingiz emasmanmi deganda, bala, Robbimizsan deb al-misoqda hammamiz Allohning Rob ekanini e'tirof etganmiz. Ana o'sha Alloh bilan bashariyat o'rtasidagi ahdni Alloh misoq. Ya'ni misoq mana shunaqa muhim bo'ladi. Alloh payg'ambarlardan olgan ahdini misoq deydi. Va idza qadna minan nabiyina mithaqahum. Esla, biz payg'ambarlardan misoq oldik. Endi qarang, Qur'oni Karim nikohni misoq deb qo'ymayapti. Mithaqon g'alizo. Zalvorli misoq. Oddiy misoq emas. Biz yana Qur'onga murojaat qilamiz. Aynan mana shu ibora zalvorli misoq Qur'onda yana nimaga ishlagan? Payg'ambarlar ichida ulul azm payg'ambarlar bor. To'g'rimi? 5 ta payg'ambar. Ular kimlar? Nuh, Ibrohim, Musa, Isa, Muhammad alayhisolatu vasallam. Alloh subhanahu va taolo Qur'on Karimda biz payg'ambarlardan misoq oldik deb umumiy hamma payg'ambarlardan olgan misoqni aytgandan keyin ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. إنما نبوم بيش سندن نوح إبراهيم موسى وعيسى دن بولردن بس نرجع پیغمبرلردن آلنگن میثاقتن فقلی روشته زلوارلی میثاق آلدیک. چونکی بولردن وظیفه است آغر بگن مقصد یه نهم جدی بگن. الان شنوم چون ularni ulul azm payg'ambarlar deyiladi. Ya'ni azimat egasi bo'lgan payg'ambarlar.
Qarinki Alloh subhanahu va taolo o'sha ulul azm payg'ambarlardan olingan ahdga ishlatgan jumlani ifodani ikkinchi o'rinda qayerga ishlatyapti? Nikohga ishlatyapti. Shuning uchun ham nikoh muqaddas bo'ladi. Qur'oni Karimda muhtaram azizlar. Tasavvur. Nikohga oid oyat ko'pmi? Qur'on namozga oid oyat ko'pmi? Nikohga oid oyat ko'p. Qur'on Karimda hajga oid oyat ko'pmi? Yoki zakotga oid oyat ko'pmi? Yoki nikoh oilaga oid oyat ko'pmi? Oilaga oid oyat ko'p. Qur'on Karimda namozning namozga oid oyatlar batafsilmi yoki nikohga oilaga oid oyatlar batafsilmi? Oilaga oid oyatlar batafsil. Namoz haqida namoz o'qing, ruku qiling, sajda qiling. Bo'ldi, shu buyruq bor xolos. Qolgan amallar sunnatda keladi. Lekin nikohga oid, oilaga oid oyatlarning juda ko'p tafsilotlari, hatto sovchilik, taloq, undan keyingi iddaning tafsilotlari bevosita Qur'oni Karimda keladi. Bu nimadan? Nikoh muqaddas bo'lgandan bo'lmasa nimadan bo'ladi? Siz nimaga ko'p e'tibor bersangiz, shuni ko'p eslaysiz. Shuni ko'p zikr qilasiz. Muallif nimani ko'proq ahamiyatli desa, shuni ko'proq yoritadimi kitobda? Alloh subhanahu va taoloning qoshida namoz iymondan keyingi rukun. Unda shubha yo'q. Lekin siz bilan biz namozni o'zimizcha o'qimaymiz. O'zingizcha bir rakat qo'shib, bir rakat ola olmaysiz. Ruku sajdalarni o'zingizcha qila olmaysiz. Lekin oilaga kelganda o'zingiz qo'shimchalik qilasiz. Alloh shuning uchun ham oilaning tafsilotini batafsil Qur'onda bayon qilgan. Mana shuning o'zi Allohning nazarida oilaning, musulmon oilaning ahamiyati qanchalar yuksak ekanligini anglatadi. Mana shuning o'zi musulmon jamiyati uchun oila qanchalar muhim tutquch ekanini anglatadi. Endi bu oyat karimalardan bu ma'noda yana ko'p ma'no olishimiz mumkin. Biz endi hadislarga nazar solamiz. Rasul akram alayhissalotu vasallamning hadislarida keladi. Istawsu bin nisa'i khayran fa innakum istahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ayollarga yaxshi munosabatda bo'linglar. Çünkü sizler onlarını Allah'ın sözleri bilen halal kılıp aldığınızda özünlerken. Yani Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam akdi nikahını Allah'ını ortaya koyup kılınken ahd diyenler. Mukaddes buladı mı? Mukaddes buladı. Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam bir hadislerde ettiler. En Allah'a en yakımsız halal nerse talak. Ondan Rahman'ın arşı lerzeye geledi. Oila taloqda nima gap bor? Taloq 4ta harf, 3ta harf u gap so'zda emas. U so'z oilani buzgani uchun ham Allohning arshini larzaga keltiradi. Rahmonning arshini larzaga kelishi u juda katta hodisa degani. Birorta hadis yo'q. Masalan, ota bilan bola urushib qolsa, arsh larzaga keladi degan hadis yo'q. Qo'shni bilan qo'shni urushib qolsa, arsh larzaga keladi degan hadis yo'q. Ustoz shogird urushib bir-biriga ustoz shogirdini oq qilib yorsa, misol uchun undan kechsa, arsh larzaga keladi degan gap yo'q. Lekin oila buzilsa, arsh larzaga keladi. U oila buzilishi har kuni bo'ladimi? Har soatda bo'ladimi? Mana shu uning mavqei shu. Bu nimani anglatadi? Muhtaram azizlar, oila Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo nazarida ana shunaqa buyuk narsa. Lekin biz nima qilyapmiz bugun? Biz nima qilyapmiz bugun? Bo'lar bo'lmasga oilani zindonga aylantiryapmiz. Bo'lar bo'lmasga oilani buzyapmiz, farzandlarni yetim qilyapmiz. Nimadan? Chunki oilaning dinimizdagi haqiqiy makonatini hali tasavvur qilib his qilganimiz yo'q. Bir yoqda kelinlar taloq so'raydi, bir yoqda erkaklarimiz, kuyovlarimiz undan ham tili polvon shoshgan. Nimaga? Çünkü aile hakkında tasavvur, aile hakkında düşünce hakiki İslami manada şekillenmegen. Bugün biz demek bana şu sohbet esnasında ailenin mukaddes ikenini ve bunun mukaddesliği, kutsiyeti, mukaddes düşüncelerine bağlı ikeni de bulgenini inşallah düşünüp anlayıp yettiği de buyurayım ben.
Bunu biz yaxşı sindirib olishimiz kerak. Agar mana shuni yaxşı sindirsek nimalar bo'ladi? Hozir mana bu joyda yosh katta ota-onalarimiz o'tiribdi. Endi bu oilaning muqaddasligini biz joyiga qo'yganmiz, alhamdulillah qo'sha qarab turibmiz. Deyishimiz mumkin. Lekin bizga kattalarga bizga ham tegishli joy bor. Agar kattalar oilani muqaddas deb bilsa, farzand nabiralarining oilasiga nihoyatda xushyor bo'ladi. Afsuski, ajrimlarning mana shu 50% kelin kuyovning mojarosi bo'lsa, yana 30% kattalarning aralashuvi. To'g'risi ham bo'lishi mumkin. Masalan, qaynota qaynonalar doim ham noto'g'ri munosabatda bo'lmaydi. Haqli ravishda shu oilasi menga yoqmayapti, kelini yoqmayapti, kuyovi yoqmayapti, kelajagini yoshlar bilmasa ham men ko'ryapman deyish mumkin. Lekin bu 1/100. Nodir. Aksar holatlarda yengil qarash bilan bo'ladi. Agar yosh kattalarimiz oilaning muqaddasligi talodan asl darajaga kelishini his qilsalar, ancha muncha kamchilikni o'tib qilishga ular hammadan ham ko'proq e'tiborli bo'lishadi. Agar oila Allohning kalimalari bilan bog'langan rishta ekanida, Qur'on eng ko'p unga o'rin ajratganini yaxshi qilib his qilsak, mana bunda yoshlarimiz oilaga nihoyatda xushyor bo'ladi. Yana bitta shu joyda bitta muammo bor. Qur'on nega oila haqida bevosita o'z zikr qildi? To'g'ri hadislarda ham juda katta qism oila. Har bitta hadis to'plamida nikoh kitobi bor. Har bitta fiqh kitobimizda nikoh kitobi bor. Lekin nega Qur'oni Karim o'zi bevosita oilaga aralashdi desa, bitta nuqta shuki, musulmon odam odatan doim xatmi Qur'on qiladi. Agar u xatmi Qur'on qilib tursa, u har kuni ora kunda oilaning ahkom odoblarini Allohning kalomi o'laroq tilovat qiladi. Uning tafsirlarini o'qiydi. Mana bu odam oila haqida boshqacha odam bo'ladi. Agar shu ruhni Qur'on ma'nolarini o'ziga singdirib o'qsa, oilaga u bepisand bo'la olmaydi. Robbimning kalomida oila haqida, oila haqida mana shuncha ko'rsatma bor ekan deydi. Nihoyatda o'zini o'nglab oladi. Agar fiqhiy kitoblarimizni, hadis kitoblarimizni o'qisak ham shu. Fiqhiy kitoblarimizda ham shu. Fiqhiy kitoblarda bitta ulamolarimizning ajoyib bir nuqtalari bor. Fiqh ikkiga bo'linadi. Ibodat bo'ladi, muomalat bo'ladi. Ibodat bu Allohga qilinadigan ibodat. Namoz, roza, haj, zakot, bular. Muomalat bu savdo, sotiq, ijara va hokazo ketaveradi. Ibodat kitobi tugagandan keyin haj kitobi ibodat kitobining oxiri bo'ladi fiqh kitoblarda. Undan keyingi muomalotning birinchi bobi nima bo'ladi? Nikoh bo'ladi. Nega nikoh bo'ladi? Nega savdo emas? Nega boshqa masalalar emas? Nega aytaylik jinoyatlar bobi emas? Nega aynan nikoh? Desa fuqaholarimiz nikoh ibodatmi, muomalami degan masalada ixtilof qilishgan. Ya'ni bu ibodat bobiga qo'shaylikmi buni? Ibodat kitobiga yoki muomalatga kiritaylikmi? Ixtilof bo'lgan ekan. Shuning uchun ular aytishgan ekanki, muomalatga yaqinroq. Muomalatdan bo'lishi yaqinroq. Lekin ibodatdan uzoq emas. Shuning uchun muomalat bobiga kiritamiz, lekin ibodatdan keyin birinchi bob qilamiz. Deb fiqhiy kitoblarimizda nikoh ibodatdan keyin birinchi bo'lib muomalat bobi qatorida keladi. Mana shu narsalarni bizni ajdodlarimiz yaxshi uqqani uchun ularda ajrim degan narsa nihoyatda nodir bo'lgan, oilalari mustahkam, baxtiyor bo'lgan. Umid qilamiz inshaalloh kelgusida inshaalloh mana shu narsalarni yana yaxshi anglab borsak oilalarimiz yanada mustahkam bo'ladi va inshaalloh ko'plab yaxshiliklarga erishamiz. Avlodlar salohiyati, barkamolligi albatta mana shu oila mustahkamlik bilan bunyod bo'ladi. İnşallah kelgusi suhbatlarimizda yana oilaga oid ayrim tushunchalarni o'rganib o'tishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi o'rganganlarimizni hammalarimiz uchun manfaatli, foydali bo'lishini o'zi nasib etsin. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Allohumma fa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna 'ilman nafi'an. Ya Rabb, ilmlarimizni ziyoda aylagin. Qalblarimizni o'zing iymon islomda sobit qadam aylagin. Parvardigoro, oilalarimizni mustahkam qil. Yoshu qarilarimizga, barchalarimizga Alloh o'zing oila borasidagi
tasarruflarımız, hareketlerimiz ıslah buluşunu asan et. Avladlarımızla Allah bizden göre saadetli, bizden göre hidayetli buluşunu nesip etkin. Üç bu mescidini tutup durgen, bunge baş bulup durgen ustazımız, üçün etrafları deyin, naib imamlar, mescid hadimleri, kolu bilendir, pulu bilendir, küçü bilendir, mescidiye hizmet kılıp durgenler, Ya Rabbi özünün hadimlerin, onların mükafatlarını özün köpektirip bir, ecirlerini ziyade eyle, ten sıhhatlikte, hatır cemlikte kıl, maksatlardan efzelge eriştir. Kolu açıp durgen hamelerimizle hem Ya Rabbi ümidimiz, özünden Ya Rabbi özün hamelerimizle, dünya ve ahiret saadetine eriştirgen, irtemizni bugünümüzden, ahiretimizni dünyamızdan efzel buluşunu nasip etkin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetike ya Rahman.